Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlarimiz, qadrli aziz obunachilarimiz. Bugun biz Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani. Beruniy tumanidan Azad olib qaradik. Aqcha ko'lami? Aqcha ko'lga olib keldilar bu bizni. Azad va baylantirilgan yurtdoshlar Rajabboy bo'lamiz. Bugun to'ylarga xizmat qildik. Inshaalloh ertaga ham xizmat qilamiz. Sizga davom eting, sizga katta rahmat. Sağ bo'linglar. Sizlarga boring. Xudo xolasizlar. Samas qarani javob qildingiz mana. Ustoz, men kirib o'tamiz deb aytdi. Ha. Xolasa endi qachon? Xudo shukr ustozimizni ziyorat qilganimiz sizlarga kelganimiz xabarlar. Kunlar kunga bog'i bo'ston yerlari. Qo'sig'imda bir dag' shoir she'rlari ko'ksin bezib turar yerlik qalonlar salibiday oqoldilli dalalar ulug'lagan ulug' aymoq zotini qoralpoq dillari bu el otini ulug'lagan ulug' aymoq zotini qoralpoq dillari bu el otini amon amon ey otini aylandı sen dilde kaldırgen tüm
osmonda xumo yedim mana oqatlar gapa yedim brumlaklar elimda men uchun men oyding o'tirma o'yna onaman bunda onaman ham yonaman sen o'y Mor, mor, sağlamam.